Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Siyuti rahmohullohning Tibbun Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda embriologiya va anatomiya bobini boshladik. Darsning so'ngida homila rivojlanishining eng qisqa muddati 26 hafta, ya'ni 182 kunni tashkil qilishi, to'liq homiladorlik esa 40 haftani, ya'ni 280 kunni tashkil etish haqida ma'lumotlarini keltirgan edik. Yangi darsni inshaalloh Allohdan madad so'ragan holda juma kunida 11 iyun 2021 yilda boshlamoqdamiz. Ibn Abbos shunday bir hadis keltiradilarki, unga ko'ra erkaklik suyuqligi oq va jipsroq bo'ladi. Ayolning suyuqligi, ya'ni bu o'sha jinsiy sohadagi chiqadigan mani nazarda tutilmoqda. Ayollarda u suyuq va sariq bo'ladi. Sariq rangda bo'ladi deganlar. Oilaviy bir xarakterlar, bir o'ziga xos belgilar bolada odatda mana shu suyuqliklarning birining ustun kelishi yuzasidan hosil bo'ladi deydi. Ya'ni biz bilamiz, mana sharh beradigan bo'lsak, zamonaviy genetika fani shuni aytadiki, bola ota-onasining genlarini oladi. Mana shu genlar asosida bolada o'ziga xos bir temperament, mizoji, xarakter deymiz, o'ziga xos bir xislatlari paydo bo'ladi. Mana shu xislatlarning, demak, hosil bo'lishi otaning yoki onaning suyuqligini ustun kelishi. Bu yerda aynan o'sha aytayotganimiz xromosomalar dedik, o'shani qaysi biri ustun kelsa, o'sha otadan yoki onadan belgilarni, mana tashqi tomondan bo'lsin, ichki tomondan bo'lsin, demak, belgilarni ota-onadan oladi. Qaysi biri ustun kelsa, o'shaniga ko'proq o'xshaydi. Xalqda ham gap bor, ko'proq otasiga o'xshabdi yoki onasiga o'xshabdi deydi. Mana shu, demak, o'sha vaqtlarni o'zida bu erkaklik va ayollik o'sha suyuqligiga bog'liq ekanligi aytilgan ekan. Hadis bunga asos bo'ladi. Ibn Abbosdan kelgan. Muslim, Imom Muslim ham shunday hadis keltiradilarki, demak, asosiy a'zolar va suyaklar otaning suyuqligidan, to'qimalar esa onaning suyuqligidan hosil bo'ladi deydi. Endi bu hadis keltirilmoqda, aynan Rasululloh alayhisalomning so'zlari keltirilmagan bo'lsa-da, Imom Muslim shuni aytgan demoqdalar. Buni hozirda zamonaviy tibbiyot bir tasdiqlagan joyini ko'rmaganman shaxsan, balki bordir. Lekin mantiqan, aqlan ham to'g'ri keladi. Asosiy a'zolar va, demak, suyaklarni otadan olishi, to'qimalar esa onadan bo'lishini. Anas radhiyallohu anhu dan shunday ma'lumki, shunday bir ma'lumot keltiriladiki, Abdulloh ibn Salom bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radilar: qanday qilib bola otaning yoki onaning xususiyatlarini qabul qiladi? Shunda u zot javob berdilarki, agar erkaklik suyuqligi ayolnikidan ustun kelsa, bola otaga o'xshaydi. Otadagi o'sha xarakter, o'sha, demak, xislatlarni oladi. Agarda ayolning suyuqligi erkaknikidan ustun kelsa, bola onadan o'sha xislatlarni oladi. Demak, mana shu narsalarni aniq hadis sifatida Abdulloh ibn Salom bir kun Rasululloh alayhisalomdan so'raganliklaridan keltirmoqda. Imom Buxoriy rahimahulloh xabar beradilarki, erkaklik suyuqligi, erkakning o'sha manisi issiq va kuchli bo'ladi. Shuning uchun u quyuq va oq rangda. Qachonki erkak emas, balki ayolning suyuqligini olib qaraydigan bo'lsak, u biroz suyuqroq va sustroq. Shuning uchun u sarg'imtir rangda. Shunday qilib, bola
mana shu ota-onaning birining hislatlarini qabul qiladi. Qaysi birida suyuqlik kuchli kelsa va bu yerda aynan jinsiy demak mayl jinsiy demak quvvat kuchli bo'lsa o'sha tomonning demak hislatlarini oladi. Bu yerda jinsiy quvvat deganimizda o'sha qandaydir o'sha bir tomonning jinsiy mayli quvvati kuchli bo'lib ustun kelishi hattoki uning demak suyuqligining ham ustun kelishiga sabab bo'lar ekan. Bu ham aqlan va mantiqan to'g'ri keladi. Alloh olam. Davomida demak Buqrotning so'zlari keladi. Urug' barcha a'zolardan chiqadi. Sog'lom erkakdan sog'lom urug'. Bemor kasal erkakdan kasal urug' degan ekanlar. Dar haqiqat sog'lom erkak bo'lsa, uning urug'i ham sog'lom bo'ladi va u demak kelajakda sog'lom farzand paydo bo'lishiga asos soladi. Bu narsani hayotda ham ko'rmoqdamiz. Aytaylik bir nashavand, bir kasalmand inson erkakdan odatda shunaqa nogiron bolalar tug'iladi. Sog'lom ham jisman ham ruhan sog'lom kishilardan esa sog'lom farzand tug'iladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Junub holatda demak junublikda har bir tolaning tagida demak shunday bir holat bo'ladiki o'sha holat har bir tolaga ta'sir qiladi junublik. Shuning uchun junub holatda demak boshqa ishlar qilinmasligi mandub ma'qul. Zero mana shu holatda har bir tolaga junublik ta'sir qilar ekan. Junublikni bilamizki, bu mana balog'atga yetganlar ehtilom bo'ladi yoki er xotin birga qo'shiladi, shunda junublik hosil bo'ladi. Tibbiy nuqtai nazardan ham shuni aytish mumkinki, butun tanada mana shunday kuchli germanal yoki o'sha qizish ro'y berganda o'sha junublik ma'lum bir nuqtada yetilganda butun tanada ma'lum bir terigacha hattoki ma'lum bir moddalar ishlab chiqariladiki o'sha moddalardan inson poklanish kerak bo'ladi. Aks holda bu narsa insonga zarar yetkazadi. Shuning uchun ham boshqa hadislar borki o'sha junublik holatda tezroq poklanish tavsiya qilingan, aks holda insonga zarar yetadi. Bu narsa ilmiy jihatdan ham tasdiqlangan. Shuning uchun har bir soch tolasi bo'lsin, demak har qanday tola terida, tanada, hattoki nafaqat tashqi tomondan, ichki tomondan ham mana shu junublik bir o'ziga xos iz qoldiradi tanada. Mana shundan forig' bo'lish uchun g'usl vojib bo'ladi. Endi g'uslga suv topilmaganda yoki boshqa bir demak qarama-qarshiliklar bo'lganda odatda tayammum qilinadi, tuproq bilan poklanadi. Izoh uchun aytmoqdamanki, mana shunda insonning qalbi ham taskin topadi, tanasi ham taskin topadi. Mana shu junublikdan qutuladi va o'ziga yetishi mumkin bo'lgan zarardan xalos bo'ladi. Sog'lom bir hayot tarzining bir qoidasi hisoblanadi bu. Mana shu narsani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytib o'tganlar. Rasululloh alayhis solomning shu yerdagi so'zlarida har bir soch tolasi tagida deyilganda dedi bu yerda muallif. Mana shu urug' har bir a'zodan chiqadi. Mana shu ma'no shunda. Shunday holatki bu o'sha urug' har bir a'zodan chiqishiga ishora dedi. Shundan so'ng Alloh buyuk Allohning so'zlari keladi dedi muallif. So'ngra biz uni insonni eng go'zal tarzda demak yaratdik. Ya'ni bir eng boshqa bir jonzot tarzda yaratdik. Bu oyatdagi ma'noni Ibn Abbos, Mujohid, Ikrima, Shabi, Dahhaq va Abu Aliyahlar
Şunda bir fikir gelişken ki, bu aynen demek insonga ruhning kirishiga tegishli. Yani bu yerda insonga ruh kirishi nazarda tutilgan dedi. Yani biz mana o'tgan derslerde, o'tgan so'nggi darsda aytdik, o'sha alaqa qon hosil bo'ldi, bir chaynalgan go'sht hosil bo'ldi, uning ustiga suyaklar kiydirildi. So'ng mana 4 oyligida inson homilaga demek jon kirdi, ruh kirdi. Mana shu ruh kirishini Alloh taolo mana shu yerda uni bir boshqa bir jonzot shaklida eng go'zal tarzda yaratdik demoqda. Qatoda aytadilar, insonning balog'atga yetishi, ya'ni ulg'ayishi bu o'sha qov sohasidagi tuklarning paydo bo'lishi. Pastda chov sohada demak jinni paydo bo'lishi, tuklarning ko'payishi bu uning balog'atga yetganligini ko'rsatadi. Mujohid qo'shimcha aytadilarki, bu balog'atga yetishning aynan o'sha o'spirin davridagi bir bosqichi. Hasan qo'shimcha qiladilarki, bu erkak bo'ladimi yoki ayol bo'ladimi qat'iy nazar. Ya'ni ikki jinsga ham tegishli. Yuqorida aytilgan holatlar balog'atga yetishlik belgisi, ikki jinsga ham tegishli deydilar. Avfi aytadilar, demak Ibn Abbosdan shunday keltiradilarki, demak insondagi mana shu kishida paydo bo'lgan o'sha qov sohasidagi pastda sochlar, tuklarning paydo bo'lishi bu uning ma'lum bir bosqichdagi o'zgarishlarga dalolat qiladi. Ya'ni tug'ilgandan buyon u butunlay balog'atga yetganini ko'rsatadi. U boshida demak tug'ilgan holatidan tortib toki u o'tirishni o'rgandi, turdi, yurdi, onani sutidan ajraldi, o'zi taomlanadigan bo'ldi mustaqil. Ma'lum bir demak balog'at jinsiy yetilish davriga keldi va jamiyatda o'zining bir o'rniga ega bo'ldi. Demak mana shu masalalar demak ko'plab sharhlarda keltirilgan deydi. Bu yerda shu narsa aytilmoqdaki, ma'nosi mana shu balog'atga yetish insonni statusini, ya'ni o'zi jamiyatdagi mustaqil bir kishi sifatida shakllanganligini bildiradi. Ham jismonan, ham ruhan, ham ma'nan bir jamiyatdagi o'zini o'rniga ega bo'ladi. Bu degani mana shu belgi uning demak mustaqil yetilganligini belgisidir. Inson sifatida o'ziga o'zi javob beruvchi sifatida. Endi u bola emas, balki katta kishi. Shunday qilib Allohga hamdlar bo'lsin, u zot buyuk zotki barcha yaratuvchilarning eng yaxshisi, xoliq zotki mana shunday hamma narsani go'zal tarzda yaratgan. Allohga hamd va sanolar bo'lsin deb demak hamdlar aytmoqdilar muallif. Alhamdulillah. Mana shu yerda Alloh ishlatgan xoliq, yaratuvchi, yaratuvchilikda aynan insonni yaratdim degan ma'no bor. Alloh demak hikmatli, hakim zot, xoliq, hamma narsani yaratuvchi zot, musavvir bilamiz. Mujahid, shu yerda endi mujahidning so'zlari keladiki, shunday qilib ular yaratildi. Aynan Alloh yaratdi. Ular deb bir yerda umuman insonning o'sha har bir bosqichini nazarda tutayotgan bo'lsa kerak, Alloh alam bu yerda yaratilgan narsalarning barcha yaratilgan narsalar mana shu biz bilamiz jonzotlar barchasi Allohning bir jonzotlari, yaratgan mahluqlari mana shu barcha narsalarni nazarda tutmoqda. Oyisha radhiyallohu anha aytdilarki,
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir günü şunday dediler. Ali radıyallahu anhu'ya aittiler. Bütün insaniyet adam atadan çıkkan. Ve 360 bo'g'inlardan iborat. Kimki aytsa Allah eng büyük yaratuvchi, Allah kamdir bo'lsin. Allah meni avf etsin. Kimki mana shu yo'lakdagi bir toshni yoki tikanni olib tashlasa, yoki bir suyakni olib tashlasa, insonlarni yaxshilikka chaqirsa, yomonlikdan qaytarsa, ya'ni amri ma'ruf, nahi munkar qilsa, mana shunday ishlarni qilgan kishi mana shuncha tana qismlari darajasida, demak, qiyomat kunining dahshatidan, jazosidan, do'zaxning alangasidan himoyalangan bo'ladi va o'zining o'sha ruhini o'zini qutqargan bo'ladi. Ushbu hadis Muslimdan kelgan. Bu yerda yuqorida mana 360 bo'g'in deganda butun tanadagi bo'g'inlar nazarda tutiladi deyshadi. Izoh uchun aytmoqdamizki, shu bilan birga bu yerda pastda mana aytilgan hadisda Allohga hamdlar aytib, Allohdan mag'firat so'ragan holatda har qanday bir insonga zarar berishi mumkin bo'lgan narsani olib qo'yib, insonlarni yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytargan kishi mana shu tanasidagi har bir bo'g'imining, demak, shukronasini keltirgan bo'ladi degan ma'no bo'lish kerak. Demak, biz Alloh taolo bizga bergan ne'matlarini shukronasiga yetishimiz qiyin. Bitta ko'z ne'matini oling, yoki bir gapirish, eshitish ne'mati, bu büyük ne'matlar. İnsanlar bor bundan mahrum. Biz bu a'zolarning Alloh bergan ne'matlarning qadriga yetishimiz kerak. Mana shu qadriga yetish deganda bütün bo'g'imlarimiz, 360 ta bo'g'imlarimiz bor ekan, bularning har bittasini, demak, shukronasini ado etishimiz kerak. Mana shu yuqorida aytilgan zikrlarni qilib, Allohga hamdlar aytib, Allohdan mag'firat so'rab, demak, hamma aytilgan yaxshiliklarni qilib, yomonliklardan qaytgan inson mana shu o'zining tana qismlarining, bo'g'imlarining shukronasini ado etgan bo'ladi va bir vaqtning o'zida qiyomat kunida azobdan qutqariladi. U inson, demak, Allohning rahmatiga erishadi inshaalloh. Bu hadisda mana shunaqa ma'nolar chiqarmoqdamiz. Imom domlalarimizdan bilgan, demak, narsalardan kelib chiqqan holatda Alloh taolo o'zi haq yo'lda qilsin va bizni to'g'ri ma'nolarni chiqarishligimizni nasib etsin. Mana shu yerda mana davomida aytiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amallari haqida hadislarda Alloh u zotga ham, demak, salovatlar bo'lsin Allohdan. Demak, shunday deyiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sadaqa berishni yaxshi ko'rardilar. Demak, mana shunday bir odatlari bor edi. Mana shunda har bir tana qismiga sadaqa berardilar. Bu degani, mana yuqorida aytilgan 360 bo'g'im bo'lsa, har bir bo'g'imi uchun sadaqa berishni odatlari bor edi va biz ham bundan ibrat olishimiz kerak. Sadaqani ko'paytirishimiz kerak. Sadaqa raddi balo deyiladi. Mana o'zimizda kasal bo'lganimizda, bemor bo'lganimizda ham sadaqa beramiz. Yoki o'sha tanamizdagi 360 bo'g'imni, demak, kafforati deymizmi, salomatligi yuzasida mana yosh bolalarga aqiqa qilamiz. Mana shu nima deydi, qo'y so'yilib, demak, sadaqa qilinadi. Mana shu bolaning har bir tana a'zosiga o'sha qo'yning tana a'zosi miqdorida sadaqa bo'lsin degan ma'no yotsa kerak, Alloh alam. Mana shu yerda o'zimiz ham o'zimizni tanamiz uchun sadaqa qilsak, 360 bo'g'imimiz uchun sadaqa qilsak, shu qismlarimiz, tana a'zolarimiz sog'lom bo'ladi degani. Inshaalloh Alloh taolo sadaqa yuzasidan bizga kelishi mumkin bo'lgan balolarni uzoq qiladi, kasalliklardan uzoq qiladi va bu insonni sog'lom bo'lishiga sabab bo'ladi. Yana shuningdek shunday hadislar keltiriladiki, unda shunday amallar borki,
Unga ko'ra uzot har kuni sadaqa berardilar. Har bir suyagi, inson har bir suyagi uchun, har bir qismi uchun, bo'g'im uchun sadaqa berardilar har kun. Mana shunga qarab ham biz aytishimiz mumkin, 1 yil 360 o'rtacha olganda 365 deyiladi hozirda. Endi har yili o'zgarib turishga qarab umumiy olganda 360 kun deyiladi. Mana roza tutdik 30 kun. Demek 300 kunga teng bo'lgan bo'lsa, yana 6 kun Şaban ayını rozasını tutdik. U ham 10 kunga ko'paytirilsa 60 kun, 360 kun 1 yillik demek rozani savobini oldik. Mana shu yerda har kunlik 1 yil davomida qilingan sadaqa 360 suyagimizga, bo'g'imlarimizga, tana qismlarimizga bo'lgan sadaqa bo'lar ekan. Ajoyib ma'nolar. Alloh taolo bu ma'nolarni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirgen bulsa, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler bizge, mana alimler bizge yetkazmoqda, biz hem bularga amel kılsak inşallah nur üstüge nur buladı. Mana şu joyda dersimizni yakunlaymiz. İnşallah bu mavzu yana devam etadi. Uzunroq mavzu. İnşallah bularni hamma ma'nolarini o'zlashtirib hayotda tatbiq qilishni Alloh taolo nasib aylasin. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.